Assalomu alaykum do'stlar. Bu video men ingliz tilini qanday o'rganishni boshlaganim va qanday bosqichlardan o'tganim, qaysi kurslardan olganim va o'rganishda nimalarga e'tibor berganligim haqida bo'ladi. Men butun umrim davomida ingliz tilini o'rganish davomida hammasi bo'lib 4 ta kurs olgan ekanman. Hammasi bo'lib 4 ta kurs olganman. Birinchi kursim bu English Exploring 1 degan kurs edi. Adashmasam 2005-yilda. Bo'lish kerak chunki ikkinchi kurs edi. Muhtemelen 2005-yilda edi. English Exploring 1 bu o'sha Andijon taraqqiyot markazidagi o'sha markaz degan o'quv markazi bor edi, o'qitadigan markazi. O'sha yerda taklif qilinar edi. Bu paytda ingliz o'qiydigan studentlar kelib ders berar edi. Bu kurs qaysi daraja desam bo'ladi? Beginner bo'lib beginner emas, ya'ni maktabda ingliz tilini o'tgan, juda ham boshlang'ich nolmasi, sal harfni o'qish taniydigan. Misol uchun y ni ko'rganda y deyishni biladigan odam. Shular uchun edi. O'shuni shuga kirganman. O'sha tushlikdan saqlab qolgan, ekonom qilgan pullarni to'lab 2 oy davom etardi, adashmasam 2 oy davom etgan edi. Yaxshi kurs, kirish bilan faqat ingliz tilidan boshlangan. Tushunasizmi, tushunmaysizmi, ahamiyati yo'q edi. O'qituvchilar juda ham yaxshi edi. O'zbekcha gapirish yo'q edi kurs ichida. Ingliz tilida gapirib, tushuntirib, hamma narsa o'shanda tushuntirilar. Zo'r edi. Keyin Exploring 1 dan keyin Exploring 2 bor edi. Bunga intervyu topshirib o'tish kerak edi. Intervyu topshirganimda o'ta olmaganman. Yo'q, seni qabul qilmadik Exploring 2 ga degan. Alam qilgan, nega o'ta olmayman deb. Keyin intervyu qilgan odamdan, ya'ni o'sha kursni o'qitadigan o'qituvchidan so'ramoqchi bo'lganimda iloji bo'lmagan topishni. Keyin markaziy telefon qilib so'rasam, biliming yetmagan bo'lsa olmagandir. O'qituvchi halqa deb hech nima qila olmaymiz degan. Okay. Alam qiladimi yo'qmi? Keyingi kursni kuta olmayman chunki keyingi kurs qachon ochilishi haqida aniq ma'lumot yo'q. Bu yerda kurs har doim bo'lmasdi. Qachon ochilishi haqida aniq ma'lumot bo'lmasdi. Keyin nima qilganman? Exploring 2 ni tugatgan tanishlardan o'sha paytdagi materiallarni, handoutlarni olganman. Olib, o'zim mustaqil o'rganganman Exploring 2 materialini. Va o'sha vaqtda bir vaqt o'zida Murphy'ni o'qishni boshlaganman o'zim. O'shandan o'qib, keyin maqsad qarasam o'sha yerdagi bolalardan ko'ra boshqa qilsam hammasi chet elga ketib ketganlar bor, TOEFL o'rganayotganlar bor, boshqasi bor. Men TOEFL olishim kerak degan fikr bo'lgan, chet elga ketmoqchiman. Qayerga, qachon, nima qilaman chet elga bor degan narsa yo'q. Chet elga borishim kerak chunki bu yaxshi narsa. Shunaqa holatda havas bo'lgan. Keyin TOEFL kurs u yerda bo'lmagan. Boshqa joydagi o'quv markazlaridan, shunaqangi o'quv kurslaridan so'rab surishtirib bir joyga borganmanda, borsam ha, bir yilda bizga qatnasang, TOEFL'dan 10-chi ball ola olasan degan. Zo'r. Yo'lim to'g'ri keladi. Pulini bir amallaymiz. Bir yilda TOEFL ola olaman ekan. Shunaqa deyishyapti. Boshlaganman. Borishni boshlaganimda Bonk degan kitob bor edi. Shu kitobni berishgan. Negadir shu Bonk degan kitobga muhabbatim kuchli emas meni. Sababi unchalik grammatika ko'p bo'lsa kerak. A keyin so'rab surishtirsam, u o'qituvchini o'zi TOEFL olmagan ekan. TOEFL sistemasini qanchalik yaxshi tushunadi, boshqa o'zini boshdan o'tkazmagan odamdan sizni boshqa o'sha narsa tayyorlashini o'zini kutish ozgina g'alatiroq holat bo'lgan. Ikkita darsdan keyin tushunib yetganmanki, yo'q, bular meni nima xohlashimni biladi, maqsadim nimaligini biladi, pulini olishni xohlashyapti, lekin bir yilda meni TOEFL'ga tayyorlay olmaydi bular deganmanda, keyin ketganman u yerdan. Taraqqiyotga qatnashib davom etganman, bolalar bilan ko'rishib gaplashib o'sha yerda. Kursga bormasam bibliotekasida borib o'tirib o'sha yerda o'rgansa bo'lar edi. Keyin u yerda English for Conversation degan kurs ochilgan. Gulbahor Amirova degan o'qituvchimiz bor edi. Hozir u kishi adashmasam Emiratda ingliz tilidan dars o'qituvchisi bo'lib xalqaro toifadagi ingliz tili o'qituvchisi bo'lib ishlaydilar. O'sha odam o'qitgan English for Conversation 2 oy davomida etgan. Bu meni umrimdagi ikkinchi kursim bo'lgan. For Conversation bo'lgani uchun haqiqatan ham juda yaxshi kurs bo'lgan. Andijon taraqqiyot markazi amerikalik missionerlar tomonidan yurgizilardi.
2005 yılda ayrım siyasi sebeplerle, diplomatik sebeplerle göre onların çıkıp geçişlerini talep ettirilen Özbekistan'da. Ve o şehirde bir özü Amerikalik, lakin milleti Koreys bugün Sancar degen, Sancar derdik biz oturuna, adaşmasam ismi Sangjun idi, Sancarak'a derdik. O şu adam TOEFL kurs elan kıyken. Derecem TOEFL derecesi bu masayam, interviewden borgen ben. İntervüden öte ama gelmen. Ondan keyin interviewden ötken hamasını bitti kurs kıyanda keyin başka da oylayıp görüyorum ki hemen olamam da gelmen hemen kabul kıyan TOEFL kursu biladığını bilmiydim farkı yok. Şuna kılıp TOEFL kursu okuyam. İngiliz dilini yakışı bilmiydi gönderici TOEFL kursunu okuşunu başla gelmen o şehirde. Keyin TOEFL kursunda amallab uddalaganman. İmtihonni zo'r o'tganman. Ayniqsa gapirish kerak bo'lgan imtihonidan ishlatish kerak bo'lmagan so'zlarni ham. Hattoki nima desam bo'ladi? Ko'cha so'zlari deylik. Shunaqa so'zlarni ham ishlatgan bo'lganman. Endi o'tganman deganimki sertifikat olish boshqa narsa unaqangi katta ahamiyat yo'qdi chunki u sertifikat hech qayerga ishlamaydi baribir. Maqsad tajriba olish. Nima qilish kerak, hamma narsani bilib o'rganyapman, undan keyin faqat o'zim o'rganishni boshlaganman. Bu 3-chi kurs bo'lgan. Undan keyin o'zim mustaqil o'rganishni boshlaganman. Undan keyin ishlaganman ingliz tilida, u paytda ingliz tilida gapira oladigan holatda edim. Keyin chet elliklar bilan ishlab, chet el loyihalar bilan ishlab, shuna qilib. Keyin 6-chi kursning boshida IELTS topshirganman. Ana o'sha IELTS topshirishdan oldin Fuer po vänster sida i tåget startriktning. IELTS kurs o'qiganman. Bitta. Shu oxirgi kurs bo'lgan IELTS bo'yicha. Aynan ingliz tili bo'yicha. Demak, Exploring 1 For English for Conversation, TOEFL kurs hamda IELTS kurs. To'rtta kurs bo'lgan. IELTS kurs u qandashmasam 1.5 oy davom etganmikan? Shunaqa davom etgan edi. Shu meni ingliz tili bo'yicha o'rganganlarim bo'lgan, lekin asosan ko'p qismini mustaqil o'rganishga ketgan. Ingliz tili kino ko'rishga, turli xil musiqalar eshitish, payt audiobook o'xshagan narsalar, radiolar bo'ladi. Shunaqalarni eshitishga bo'lgan. Keyin gaplash orqali umuman til muloqot vositasi bo'lgandan keyin shunaqa qilib turib o'rganilgan. IELTS ga tayyorlanishda esa bu bo'yicha alohida prezentatsiya qilganman, qanday tayyorlanganim haqida videoda bor, albatta qo'yilgan. Shuni ko'rishlar mumkin. Keyin IELTS topshirib, keyin chet elga, ya'ni Shvetsiyaga magistraturaga o'qishga kelganman. Kelganimdan keyin ingliz tili darajam juda ham katta oshgan, chunki kelganimdan keyingi akademiyada, ya'ni institutda, universitetda darajasi, magistratura darajasi o'qiganimdan keyin ingliz tili darajam ancha ko'tarilgan. IELTS birinchi marta topshirgan 7 olganman. Keyin kelib Shvetsiyada o'qidim, boshqa qildim, hamma narsa qildim. 6-chi kursim 2009-yil bo'ladigan bo'lsa, keyin 2014-yilda yana bir marta topshirishimga to'g'ri kelgan. Norvegiyaga ketishimdan oldim. U paytda tayyorlanmaganman, hech narsa qilmaganman. To'g'ri. Shunchaki sertifikat kerak bo'lgani uchun, oldingi sertifikat amal qilish muddati o'tib ketgan bo'lgani uchun topshirgan universitetim talab qilgan shunchaki topshirganman. Unda 8 baho olganman. Gapirishga adashmasam, men tekshirishim kerak. Adashmasam 9 olgandim. O'qish qismiga ham 9 olgandim. Eshitish qismiga 8.5mi? Bular shunaqa. Yozish qismi aniq esimda bor. Yozish qismida ko'p yozib yuborganim uchun minus ball bo'lgan deb o'zim shunaqa o'ylaganman.
tushuntirishmaydi boshqamaydi chunki yozib yaxshi yozganman deb o'ylagan. Xullas, nima bo'lsa ham 8 ball, hech qanaqa muammosiz o'ylamaganman. U yerda 6.5 kerak bo'lgan menga. Olganman, jo'natganman, hammasi yaxshi bo'lgan. Muammosi yo'q, hech narsani hal qilmagan narsa. 6.5, 7, 8 bo'lishi qizig'i yo'q edi. Ingliz tilini o'rganayotgandagi jarayonda qisqacha nima dedi? Bosqichma-bosqich tushuntirib berilgan holatda shu. Shu agar savol bo'lsa, turli xil fikrlar bo'lsa, kommentda qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizga salomatlik tilayman.